Hammaga salom. Dunyodagi har bir bola borki, o'ziga xos xislatlarga ega. Qaysidir bola quvnoq, o'yinqaroq bo'lsa, boshqasi erinchoq. Kimgadir kitob o'qish yoqsa, boshqa bir bolaga biron narsani yasash yoki ixtiro qilish yoqadi. Quvnoq, harakatchan bolalar esa sportni tanlashadi. Bugungi videomizda sizlarga chindan ham quvnoq, go'zallik borasida malikalarga teng chiroy sohiblari, oddiy bolalarga o'xshamagan g'aroyib bolalar va qizlar haqida ma'lumot beramiz. Agar tayyor bo'lsangiz, bizlar boshladik. Mia Aflalo. Mia Instagram'da 15 ta rasm yuklab, o'zining profilida 100 mingdan ortiq obunachilarga ega bo'ldi. Buning siri nimada dersiz? Bu 6 yoshli qizchaning hamma qizlar havas qilgudek go'zal sochlari mavjud. Bu jajji Izroilli go'zal qizchaning sochlari shunaqa mayin va ko'pki, ayrimlar uning sochlari haqiqiyligiga ishonishmaydi. Agar sizda ham ishonchsizlik paydo bo'lgan bo'lsa, internet tarmoqlari Google orqali qizcha haqida ma'lumot to'plab, qizchaning sochlari tabiiyligiga iqror bo'lasiz. Bu go'zal qizcha o'ziga e'tiborli bo'lishlarni juda yoqtiradi. Video va rasmlariga tushganda juda ham quvnoq va go'zal bo'lib ketadi. Melina Dickerson. Melina juda ham yosh qizcha. Uning ko'zlari juda ham chiroyli, hatto malikalar shunday ko'zlar bo'lishini ham orzu qilishadi. Lekin bunday go'zallikning o'ziga yarasha xavfli taraflari bor. Gap shundaki, Melinida kamdan-kam uchraydigan genetik kasallik mavjud. Bu kasallikning oldi olinmasa, qizcha keyinchalik ko'zi ko'r bo'lib qolish ehtimoli ham mavjud. Bunday bolalar dunyoga kelganda ko'zlarining qorachig'i shunchalik kichkina bo'ladiki, hatto ko'rinmaydi. Melini o'zini ehtiyot qilishi uchun ko'pincha quyosh nurlaridan saqlanishi lozim. Melini sayr qilgan vaqti ham quyosh nurlari bor bo'lgan joyda har doim quyosh nurlaridan saqlanuvchi ko'zoynak taqib yurishi lozim. Bu go'zal qizchaga uning oyisi hamda oila a'zolari g'amxo'rlik qilishadi. Farouk James. 2019-yilda mashhur model bo'lish uchun nima qilish kerak? Noodatiy ko'rinish va Instagram. Londonlik Farouk James hali juda ham yosh bo'lishiga qaramay, hozirdan model bo'lish uchun juda ham katta qadam qo'ygan. Uning bunday e'tiborli model va mashhur bo'lishiga uning sochlari juda ham katta foyda keltirgan. Farouqning sochlari 6 yoshida 80 cm'ni tashkil etgan. Tasavvur qilib ko'ring. Bunday yoshdagi bolalar va qizlar ko'proq o'yinlarga qiziqishadi. Soch turmaklariga esa hech ham e'tibor bermaydi. Bunday go'zal sochlarni uning oyisi Bonni parvarish qiladi. Go'zal bolakayning oyisining aytishi bo'yicha, o'g'lining sochlarini parvarish qilish unga hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi. Bolakayning oyisi sochlar o'g'liga yordam berishiga ishonadi. Farouqning mashhurlikka ilk qadami 2014-yilda boshlangan. O'sha vaqtlarda podiumga chiqqan bu go'zal sochli bolakay odamlarning e'tiboriga tushadi. Va bu esa Farouqning model bo'lishiga turtki bo'lgan. Yosh bo'lishiga qaramay, Farouq juda ham ko'p podiumlarda ko'tarilib, o'zining orzusi tomon harakat qilib kelmoqda. Uning eng yoqtirgan sport turi futbol hisoblanadi. Yoqtirgan eng sevimli komandasi esa Chelsea hisoblanadi. Persabiya Porun Gancherova. Noodatiy ismga ega bo'lgan bu qizcha raqsga tushishni, rasm chizishni, qo'shiq eshitishni juda yoqtiradi. Qizchaning boshqalardan farqi nimada dersiz? Persabining boshqa bolalar va qizlardan farqi uning yuragi. Bu milliondan bir bolada uchraydigan Pentana Candrelor kasalligidir. Bunday turdagi bolalarning yuragi ichkari tomondan emas, balki tashqari tomonda urib turadi. Bunaqa kamchiliklarga qaramasdan qizcha o'yinga, raqsga tushishni juda yoqtiradi. Versabiya juda ham kuchli qiz, nega deysizmi? Chunki Versabiya dunyoga kelganda doktorlar qizcha yashab keta olmaydi deyishgan. Buni qarangki, 10 yoshga to'lgan bu qizcha hali ham yashab hayotdan zavq olib kelmoqda. Versabiya kiyim tanlashda juda ham ehtiyotkor bo'lish kerak, chunki uning kiyayotgan kiyimi uning yuragiga ta'sir qiladi. Versabiya kiyadigan kiyimlar juda ham mayin va yumshoq bo'lishi kerak. Versabiyaning oldida juda xavfli operatsiya turibdi. Dunyodagi eng mashhur doktorlar qizchaning yuragini o'z o'rniga qo'yish ustida ish olib bormoqda. Unga sog'lik salomatlik tilaymiz. Lidiya Natxasvaram. Tanishing, bu hindistonlik bola dunyoga Bundirkin bo'lib tanilgan. Lidiyan 2019-yilda dunyo bo'ylab o'tkazilgan eng zo'r shou dasturida birinchilikni qo'lga kiritib, 1 million pul mukofotiga ega chiqdi. Bu bola aql bovar qilmas tezlik bilan ikkita qo'li yordamida ikkita fortepianoda o'ynash qobiliyatiga ega. Lidiyan bunday qobiliyatga qanday erishdi dersiz? Lidiyan 2 yoshligida otasi tomonidan musiqa olamiga qadam qo'ygan. Lidiyanning katta opasi ham musiqaga qiziqib,
fortepiano chalgan. Lidiya esa opasining fortepiano chalishlarini ko'rib juda ham qiziqib qolgan. 6 yoshligida hech qanday o'rganishlarsiz opasining ortidan takrorlab fortepiano chalishni o'rgangan bu bola otasining e'tiboriga tushadi. Otasining o'zi musiqa olamida bilimi bor inson bo'lib, o'g'liga fortepiano chalish sir-asrorlarini o'rgatadi. Bolaning iste'dodi talanti juda tez ko'zga tashlanib, Lidiyani dunyoga mashhur eng yosh bundirkin bolaga aylantirdi. Hozirgi kunga kelib Lidiyan o'z ustida ishlab, bundan-da yuqori marralarga yetish istagida harakat qilmoqda. Rebecca va Kimberly Young shakl jihatdan uncha katta ko'rinishga ega bo'lmasa-da, o'zlarining aqli idroklari orqali atmosfera joylashgan balandlikkacha ko'tarila oladigan sharli kosmik kema ixtiro qilishgan. Opa-singillarning bu ixtirosi atmosferadagi havoni o'lchash va ma'lumotlarni yerga yuborish xususiyatiga ham ega. Bu ixtirohot AQShning sobiq prezidenti Barak Obama tomonidan e'tirofga sazovor bo'lgan. Opa-singil Rebecca va Kimberly Younglar bu ixtirosi orqali hatto Barak Obama bilan uchrashishga muvaffaq bo'lgan. Hozirgi vaqtga kelib, opa-singil Young o'z ixtirosini mukammallashtirish ustida ish olib borib, buni kosmosga uchirib kelishmoqda. Mira Modi. Siz o'zingizning Instagram yoki Facebook ijtimoiy tarmoq profilingizga qanday parollardan foydalanasiz? Sizning parolingiz 1dan 9gacha bo'lgan sonlar yoki o'z ismingizni qo'yasiz va bir necha kundan so'ng profilingiz hakerlar tomonidan buzilishi mumkin. Bunday ko'ngilsiz voqealarni oldini olish uchun Mira Modi o'z metodikasi asosida qulay, ishonchli va takrorlanmaydigan parollarni taqdim etadi. Mira parollarni tosh yordamida tasodifan terilgan 6ta sondan iborat, hech ham takrorlanmaydigan, faqat siz bila oladigan parol tuzib beradi. Tayyor bo'lgan parollarni Mira Modi AQSh hududi bo'ylab faqat bitta nusxada konvertlarga solib o'z egalariga yuboradi. Bunday parolni sotib olish sizga 8 dollarga tushadi. Mira Modi bu kichik biznesi bilan faqat kechqurunlari shug'ullanadi. Bunga sabab Mira boshqa bolalar kabi maktabga borib oddiy hayot kechiradi. Isaiah Byrd. Sport bilan shug'ullanish istamaydigan erinchoq odamlar shug'ullanmaslik uchun minglab sabablar topishadi. Bugun shamollab qoldim, bugun havo yomon, bugun charchadim, ertadan chiqaman. Shunga o'xshash sabablar. Hozirgi qahramonimiz esa shug'ullanmaslik uchun hech qanday sabab izlamaydi. Lekin unda sabab yetarli. Isaiah oyoqlarsiz dunyoga kelgan. Shunga qaramasdan Isaiah sport bilan shug'ullanishni juda yoqtiradi. Bolakay amerikancha futbol o'ynashni, surfing uchishni, skateboardda uchishni, suzishni yoqtiradi. Bolakayning sportda shug'ullanishida uning ustozi va oyisi juda katta rol egallaydi. Uning ustozi Michael bola bilan shug'ullanishni 9 yoshdan boshlagan. Michael bolaga ustoz bo'lib qolmay, uning eng yaqin do'sti, sirdoshi ham hisoblanadi. Bolakayning bu shijoati va harakati ko'p odamlarni ruhlantirib, ularni shug'ullanishga undab kelmoqda. Isaiah har yili dunyodagi odamlardan ruhlantiruvchi, oldinga siljishga undovchi maktublar olib, sport bilan shug'ullanib, odamlarga o'rnak bo'lmoqda. Isaiahning bu harakati, shijoati tahsinga sazovor. Agar sizning turmuchangiz sog' bo'lsa, qani bugundan hech qanday sabablarsiz sport bilan shug'ullanishni boshlang. Marsiya va Milli Bix. Marsiya va Milli o'ziga xos qizlar hisoblanishadi. Bunday holatlar milliondan bitta odamda uchrashi mumkin. Gap shundaki, Marsiya va Milli egzak qizlar hisoblanishadi. Bu egzak qizlar boshqa egzaklardan o'zlarining ranglari bilan farq qiladi. Ular dunyoga kelishganda juda ham bir-birlariga o'xshash bo'lishgan, ammo vaqt o'tishi bilan ularning sochlari, ko'zlari va ranglari o'zgarishni boshlagan. Bunda egzaklarning dunyoga kelishida asosan oyisining oq tanli va dadasining qora tanli bo'lishidadir. Qizlarning oyisining aytishi bo'yicha ularni ko'rgan odamlar bu qizlarni egzaklar deb o'ylashmaydi, balki yaqin qarindoshlar deb o'ylashadi. Qizlarning o'zlari esa bunga e'tibor berishmaydi. Qizlarning o'zlari juda ham bir-biriga mehribon, ajralmas egzaklar hisoblanishadi. Hozir ularning yoshi 13 ta. Katta bo'lgan sari ular odamlarni hayron qoldirishda davom etishmoqda. Bugungi videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.